Mana navbatdagi bemorimiz orqa anal yormasi, ya'ni treshina kasalligi bilan kelgan. Bunaqa holatda bemorlarda ko'pincha nima bezovta qiladi? Ya'ni hojat paytidagi og'riqni kuchayishi, ayniqsa ichi qotib qolganda kuchli og'riq bo'ladi. Bemorlar hojatga chiqishga qo'rqib qoladi hamda hojatdan keyingi ozmoz qonashlar bezovta qiladi. Hozirgi bemorimizda ham xuddi shu holatlar kuzatilyapti. Bemor anchadan buyon hojatga chiqishga уже qo'rquv paydo bo'lib qolgan. Hojatdan keyingi soatlab og'riq orqa teshikda lovullab og'riq paydo bo'ladi. Hozir operatsiya qilib, treshina jarayonida o'sha treshinani kuydirib tashlaymiz va operatsiyadan keyin bu og'riqlar bir kunda 90% ga yo'qoladi. Hech qachon 100% ga yo'qolib qolmaydi, 90% ga yo'qoladi. Qolgan 10% 3-4 kun davomida to'liq yo'qolib ketadi inshaalloh. Mana bemorimizda 0,8 ga taxminan 1,5 santimetrlik treshina bor. Mana shu narsa hojatdan keyin og'riydi hamda qonash belgilari bo'lgan. Mana bu xuddi gemoroyga o'xshab, mana bu o'simtacha paydo qiladi. Gemoroy emas, bu treshinani bugaroga deyiladi. Lazerda mana shu jarayon kuydirib tashlanadi bugaro bilan birgalikda. Halis.